Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana velosipedlarimiz tayyor bo'ldi. Mana Sparta, Batabus, Gazel, Sparta, bu ham Sparta. Velosipedlarimiz holati idealniy holatda. Hammasini oldida mana generatorlari bor. Generatorli hammasi. Vilkalar amortizatorli. Hammasi alyumin rama. Bunda lekin amortizatsiyasi yo'q vilkada. Generator. Bunda mana vilka amortizatorli. Fonari batareykali o'ta kuchli yoqadi, juda ham kuchli. Mana ko'rishlaring mumkin, o'ta ham kuchli yoqadi. Keyin batareyka tugayotganda o'zini kontrolniy lampasi bor и signal berib qoladi batareyka tugayotganda. Batareyka tugayotganini bildirib signal beradi tiyillatib. Shu holatda batareyka tugaganini bilsangiz bo'ladi. Juda ham kuchli. Mana bu kechasiga, mana bu shom paytga. Orqasi ham xuddi shunday. Mana juda kuchli yonadi mana. Holatlari idealniy holatda mana. Shunaqa sifatli beringlar kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga murojaat qilaverasizlar.